18 million qilib. Yili nechi? 20 bo'lsa beraman. 18 million qilib bozor, 20 million bo'lsa bermoqchisi. Bering 18 million yaxshi-ku. Yili nechi buni? 2002. 2002-yil ekan, 20 million so'm. Motor, ходовой qaysida ishi bor? Hamma narsa qilingan. Zo'rmi motor ходовой lar? Joyida aybi yo'q. Qarang, generalni bo'ladimi bu? Xohlasa general, xohlasa оформление. Mana aka ukalar. Oddiysi ekan. Mana bu salonlarning holati, yangi чехол, poliklar qo'yilgan. Mana bu orqalarning holati. 18 million qilyapti bozor debdilar. Propan gazda. Yana o'zi savdo qilasizda. Bagajda zanglagan joyi bu. Kim xohlagan narxni aytadi, oluvchi baribir o'zi narxni aytadi. To'rtta balonlari yaxshi holatda ekan. Yomon emas kuzovi. Motor ходовой zo'r debdilar, to'g'rimi? Полный qilingan. Motor, ходовой, коробка. Qarang, Biron bunday joyda qilamiz, qarang. nimasi yo'q. 20 million so'm qo'yaman. Yaxshi inson bo'lsa biroma o't berasiz, qaymi?